assalomu alaykum bu video darsda mana bu brauzerimizda ishlatiladigan qo'shimcha plaginlar haqida gaplashamiz bu plagenlarni birma bir tushuntiramanda keyin mana bu skript aynan brauzer tomonda skript ishlatishni ko'rsatib o'taman mana bu aynan telegram kanalimda 10 may kuni mana bu post postqo'shgandim bunda aytganman mana bu ko'rib turganlaringdek satrlarni ko'rsatib ya'ni o'sha joylanishi kerak bo'lgan topshiriqlar ochilgan topshiriqlarni ko'rsatib turuvchi qismna qo'shishni ko'rsatganman lekin buni qanday qilish haqida to'liq ma'lumot yo'q shu haqida ham ko'rsatib o'taman navbatma navbat faqat mana dastlab mana ma ma, bu plaginlarimizga e'tibor berasizlar man o'zim shuncha plagin o'rnatganman endi xohlaganlaringcha o'rnatsalaring bo'ladi birinchisi you block origin deb nomlanadi bu plaginlarni qanday qilib topasizlar masalan you block oriin masalan man firefox bo'lgani uchun firefox yozaman sizlar google chrome bo'lsa google chrome yozasizlar firefox masalan yozasizlar android telefonlarga ham bo'lish mumkin mana o'rnatish jarayoni esa mana bu ustiga bosasizlar. endi o'rnatilgan o'rnatilmagan haqida ham ma'lumot chiqadi bunda hozir mana manikida udalib turibdi lekin ana shu boyaga dabavich turu o'sha da. narsani bossa o'rnatiladi you block origin plagini bu plugin nima qiladi barcha reklamalarni o'chiradi o'zimizga keraksi bo'ladigan reklamalarni masalan metan it nuqta comga kiraylik mana ko'rib turganlaringdek man bu saytga kirgan paytim hech qanday reklama chiqmayapti lekin agar bu plugin agar o'chib tursa mana hozir ikkita reklama topildi dedi agar o'chib turgandagina qanday bo'lardi Ha, kirganimda saytga to'liq kirib mana ko'rib turganlaringdek ekranning o'ng tarafida ham reklama bor agar ichkariga kirsak endi to'g'ri bu o'sha mana har bittaimda reklama chiqadi endi bu o'sha saytni o'sha mablag' topishi uchun pul keltirishi uchun qilingan lekin man bunga osha boshqalarga ko'rsatishim orqali endi bu foydalanuvchilar ham ko'payishi mumkin endi reklamani endi ko'rish ular uchun foyda keltiradida mana bu reklamalarni kimgadir aynan kontentdan foydalanish и reklamalar umuman keraksiz bo'lsa bul mana bu plagindan foydalanib mana bunday qilsa yani, reklamalarni avtomatik o'chirib beradi bu youtube kontentida ham o'sha reklamalarni o'chirish mumkin endi yani, bu youtube manimcha bizni ban bermasa kerak bu haqida tushuntirsam e, reklamalarni ko'rish kerak endi o'sha ichida kerakli narsalar ham bo'ladida aynan o'zimizni mavzuimizda mavzudan chetdan yani chiqadigan bo'lsa o'chirib qo'ysalar bular yoqmasa endi man har doim ochiq turadi reklama uchun man kirmayman tizimga keyin keyingi plagin haqida ko'rsataman mana bu dark reader deb yoziladi buni internetga yana dark reader reader deb yozasizlar dark reader deb yozsalaring mana ko'rib turganlaringdek har xil chiqyapti man firefox bo'lgani uchun fire tanlayman va установка qilaman bu nima qilib beradi mana bu fonda hozir mana bu, bu sayt o'ziniki bo'lgani uchun oqda chiqyapti o'zi asli har qanday saytlarga kirsam menga qora fonga joylashtirib beradi masalan mana Python tutor har doim foydalanib kelaman mana shu tizimda ham bu mana tizim man man bu tizimda ham mana ko'rib turganlaringdek qora fonda qilib beryapti endi mana bu oychasi ham bor bularni bu endi uncha o'zgarish bermaydi lekin mana dark rederda funksiyasi agar mana o'chiradigan bo'lsa mana o'zi asli holati oppoq endi kechga kechqurun ishlaydiganlarga baribir qora fonda bo'lgani ma'qul keyin mana mana bu saytga kirsak ham mana ko'rib turganlaringdek agar o'chirsa mana bunday holat yoqib tursa mana bunday holat endi navbatdagi pluginga o'taman buni ko'rdilaring qanday o'chirib bu bua funksiyalari ko'p valent monke endi bu hozir aynan men Ublock ishlatganim ham open source Endi dark Reader haqida ham ma'lumot ko'rmadim lekin uh, valent monke aniq uh, open source mana buni men o'zim skriptlar yozib chiqqanman bu o'zlarining ham yangi skript qo'shsalaring bo'ladi men dobavit qilib Men bugun hozir bizda hemen tizimimizga bog'liq qismini qo'yganim uchun shu haqida ham tushuntirib ko'rsatib ketaman githab repozitoriyamga ham kirib qo'yay tushuntiraman mana ko'rib turganlaringdek tizimga kirishimdan keyin mana tizimga kirishim bilan kutib tursam avtomatik manga hozirda ochiq vazifalarni ko'rsatib beryapti bunda mana ko'rib turganlaringdek algoritmni uchta topshiriq yigirma sakkizinchi kuni shu vaqtda yopiladi o'n beshinchi kuni falsafa mana yigirma birinchi kuni falsafa e, keyin o'ttiz birinchi kuni sonli usullar o'n beshinchi kuni sonli usullar yigirmanchi kuni sonli usullar e, ko'rib turganlaringzdek mana bu e, satrlarni aynan mana bu falsafa fan resurslari qismiga kirib har bitta fanni o'sha e, kodini o'sha havolasini olib joylab qo'yyaptida shunday ishlaydi v bu kodini ham ko'rsataman mana agarda mana buni ustiga man bossam masalan mana bu falsafa fani yopiladi agar ustiga bossam o'sha yopiladigan fanni ochib beradi keyin yana bitta narsani qilishni unutibman bunga to'g'ridan to'g'ri o'sha vazifani joylashga ham kiriladigan qilishim kerak lekin bu aynan bunga kerakli bo'ladigan fayllarni ham topshiriqlarni ham oldiga qo'shib qo'yaman и e bundan tashqari o'sha eng yopiladigan topshiriqlar teparoqda tursin undan keyingilar navbat bilan paydo bo'lsin o'shanday qilib e, ko'rsataman i e, keyin yana bitta narsa keyin bunda kamchiligi aynan e, topshiriqni joylagandan keyin e, galochka e, bo'ladi lekin o'sha yashil bo'lib turaverganichun mana bu ko'rsatib turaveradi sizlar joylagan ham ana shuni ko'rsatmaydigan ham qilib qo'yaman ya'ni topshiriqni sizlar joylarlaring уже mana bu yerda ko'rinmaydigan qilib qo'yaman bu ham funksiya uchta funksiyani qo'shaman buni saqlab qo'yaman keyin mana bunda bu plagin haqida aytib bu varant monkeyni уuстановка qilish ham shunday masalan vaant monke plagin fox Firefox. mana ko'rib turganlaringdek mana bu pluginni o'rnatasizlar bu plaginlar alt alternativlari juda ham ko'p masalan buni o'rniga i skript ishlatganman keyin mana bu dark reder avval ham ishlatganman you block originni o'rniga Adblock blok ishlatganman endi bu pluginlarni aynan o'zim qidirib o'sha şey, kerakliklarni qidirib topib o'shalarni ishlatganman mana open source qismini ko'rsalari bo'adi open source qismida o'sha gid balant valent moyk o'sha sayti bor mana ko'rib turganlaringdek har qanday brauzerda hozir qo'llab quvvatlaydi shu haqida ko'rsatib o'tilgan xullas yo mana skriptlarni bir ko'rsatay masalan metan itiga mana bunday skript yozganman bu metan itda nima o'zgarish qilib beradi boshqalarda mana shunday ko'rinishda bo'lmasligi mumkin man o'zim uchun qilib qo'yganman bu narsani chunki manga unchalik boyagi matnlar tartibsiz tursa yoqmaydi manga полный руководство mana buni ko'ramiz hozirgi yangi versiyasini masalan birinchisi vденa bir mana ko'rib turganlaringdek hozir turib o'zgaradi vaнт o'chib tibim davom etamiz mana ko'rib turganlaringdek xatosi mana bunday ekan уже tizimda o'zgartirish kiritishgani uchun shunday bo'libdi. ya'ni boya ko'rib turganlaringdek article text turuvdi mana bu yerga mana e, bu inner container itemni kiritganim uchun o'zgardi mana ko'rib turganlaringdek hozir ko'rsataman mana inner container ichida item bor ekan man center yoki mana buni ham olsa bo'ladi xullas mana bu uchalasidan bitta sana klassni olib ya'ni shuni ichidagi turgan tekstlar matnlar o'sha o'rtadan joylashsin degan komandani kiritib qo'ydim mana bu rasmga ham masalan kiritilgan n konteynerda ichidagi suratlar biz buni yana bunday qilsak bo'ladi masalanmaaan item ichidagi o'zi avtomatik rasm to mana rasmlarni ham o'rtadan joylashsin dedim keyin jadvallarga qilmagan ekanman lekin jadvallarga ham qilib qo'ysam bo'ladi hozir pastiga tushib u ham to'g'ri turibdi mana ko'rib turganlaringdek o'ng tarafda a mana buni ham yo'q qilsam bo'ladi через osha orqali man unga mana bu блокировщик ishlataman you block originde bu ham yaxshi ishlaydi masalan manga социальный saytlar kerak emas belgilayman masalan tepaga chiqib mana bu eng oxirgisi birinchi qilaman yo'q mana создаt qilaman уже bu chiqmaydi manga kerak emas kontentni manga toza ko'rinib turishi kerak mana mana bu qismga ham блокировка qo'yaman ehtiyot bo'lasizlar chunki mana bu qo'ygan paytlari masalan ortga chiqyapman mana bu klass bo'lib qoladigan bo'lsa barcha o'sha tipdagi klasslar yo'q bo'lib qolishi mumkin tekshirib chiqasizlar kerakli kontent yo'q qolmaslig uchun keyin mana sozdatь bo'lsaman yo'q уже manga faqat kerakli matnlar qolyapti davom etamiz mana bu videoda mana bu yerda ham bloklab qo'yamiz mana помощ deyilgan mana bu o'ng tarafda kontentni yo'q qilib yuboradi mana mana buni yo'q qilishni bosamiz mana ko'rib turganlaringdek bizga to'liq holatda chiqib turibdi ana endi mana ko'rib turganlaringdek rasm ham o'rtada chiqyapti bizga endi keyingi e, kodni yanada ana qilish uchun boshqacharoq qilish uchun mana buni ham o'rtaroqdan chiqadigan qilib qo'yaman keyingisiga ya'ni mana um, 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 bu hozir githubga faqat robo robokontest joyladim endi barchasini bitta repozitoriya qilib skriptlar o'sha saytlar uchun o'sha xususiy skriptlar deb joylab qo'yaman o'sha aynan um, har bitta saytnikini o'zlarini olib ishlatib ko'rsalaring bo'ladi ko'rsatdim o'zi aslida boyagi ko'rib turganlaringdek e, tartibda chiqmaydi faqat o'sha e, satrlar interval ajratilmagan bo'sh e, sarlavhalar ajratilmagan holatda bo'ladi masalan gidhabniida ham shunga o'xshash ish qilingan githubda ham boyagidek matnlar o'rtada chiqishi uchun qilingan mhozirbi githabni bitta anosiga kirib kurs, ko'rsataman hbukirrsin ungacha boshqasini ham ko'rsataman nima bo'lganini vikipediyada ham shunday materlar o'sha aytilgan tartibda chiqsin deganman buni aytib o'tirishim shart emas asemp ham asemp ruda e, boyagi inversiya qiladigan dark readerlar ham uncha yaxshi ishlamayapti Shuning uchun majbur bo'ldim o'sha qora fonga chiqishga xuddi mana bunaqa interfeys ko'rinadi yorug' interfeys ko'zga olish mumkin mana bu yoqda esa githabda mana o'sha işte sarlavhalariga mana bunday ko'rinishda o'rtaga chiqadigan qilganman o'sha aynan mackdownda yozilgan stilda boshqacha chiqadi boshqa repozitoriyalarga ham kirib ko'rsa bo'ladi masalan o'zimni repozitoriyalarimga kirib ko'rsataman my myeito hozir my view press blok mana bunga kiraman bunda o'sha mark doda yozilgan sanolar ko'p hozir a kodlari mana postga kiramiz postda biror bir postga kiramiz mana javania kiradigan bo'lsak mana ko'rib turganlaringdek jadval hozir chap tarafda chiqqani bilan mana bu yerda satrlar o'ng tarafda jadval ham buyoda chap tarafda chiqibdi buni ham o'ng tarafga qildm o'rtadan m qilandim xullas buni ham qaytab ishlab chiqaman xullas mana shu ko'rinishda işte, dizayn berilgan boyagidek kirgan saytlarimiz o'zimiz aytilgan biz aytgan stilimizda chiqadigan hi bo'ladi universal skriptlar ham qilsa bo'ladi bu aynan masalan hozir githubga kirayli yana qayt githubda faqat githubga ishlasin degan buyruq qolgan mana hozir mana http ikkita nuqta slash slash gethub nuqta com ichidagi barcha saytlarga qo'llan barcha sahifalarga qo'llansin deb qo'yganman mana ko'rib turganlaringdek o'sha o'rtadan chiqsin degan buyruq berilgan mana bu yerda qolib ketgan ekan xullas mana bunda aytganimizdek chiqadi endi keyingi kodni ko'rsatay asemrua o'sha fond rangini o'zgartirganman satrlar keyin o'sha aytganimdek chiqsin deb keyin mas profi ru mana python tutorda asosiy qilgan man ishim mana bu bo'lgan hozir ko'rsataman python tutorda kirib ko'rsatib mana ko'rib turganlaringdek ba'zi bir endi sal kattaroq kod yozilgan bu yoqda endi mana bu tizimda o'zimga qulayli um, joylarni qilib qo'yganman hozir o'chirib ham ko'rsataman nima o'zgarish bo'lganini mana mana bu qismi bor палзунок ok. masalan print hello kiritsam avtomatik o'ng tarafda chiqyapti o'ng tarafda chiqqanda ham mana bu ekranni bor qismiga chiqyapti mana ko'rib turganlaringdek to'liq chiqyapti bunda mana buni o'zgartirsam mana ko'rib turganlaringdek o'zgaryapti buni hozir mana bu yerdan o'zgaradigan qilishim mumkin lekin har safar sichqoncha tegib ketganda o'sha bo'yicha saqlanib qolishi mumkinda oshanig uchun mana bu yerdan qilib qo'ydim keyin xohlagan paytim mana buni yashirib qo'yamanda xalaf bermaslik uchun keyin mana tepaga paskasini o'zgartirsak bo'ladi xullas mana bu aytgan bo'yimcha saqlanib qoldi mana sahifaga qaytib kiramiz mana mana bu yerga yana yozsak print masalan bir yozsak mana avtomatik o'sha holatda ochiladi endi qaytib joyiga tiklab qo'yaman o'zim ekranimga mos qilib chunki bu yerda katta qiymatlar bilan ishlagan paytim kerak bo'ladi mana buni yopib qo'yaman keyin mana bu yerda pastda ortiqcha reklamalar boshqa narsa yo'q bizga kerakli qismi qolgan endi mana bu you blok originni ham o'chiraman keyin mana bu valent monkey moham o'chirib обновит qilaman sizlarga ko'rsatayi o'zi aslia qanaqa holatdaligini mana bizga kerak ishlashimiz uchun keraki qismlari va reklamalar ortiqcha qismlari bor mana tepada keyin mana bu yerda print masalan hello yozsak mana faqat o'zi ko'rinyaptida lekin mana bundan satrdan bir necha satr bo'ladigan bo'lsa masalan mana bu yerda yozilgan ko'pala yozilgan yozilganda yopilgan mana buni chop etish uchun har safar mana bunday qilishimizga to'g'ri kelardi har safar qilishimiz kerak agar bitta o'zgarish kiritadigan bo'lsak yana yopilib qolardi yana ochib ko'rish kerak edi buning uchun mana shu skript yozilgan bu skript mana bunday ishlaydi yoqamiz yani ana endi ishlatib ko'ramiz endi boyagidek holat bo'lsa yozaman masalan yozdimda yozdimda mana ko'rib turganlaringdek avtomatik o'sha alohida qatorda mana bu kattaroq qilib chiqarib beradi buni ham kodini tashib qo'yaman keyin mana bu yerda vtscoa ham qilganman endi bu o'yinlarniki ya'ni o'sha o'yinlarda qanaqadir masalan ikkita sonni qo'shish tez tez qo'shib topib berish kerak o'shani avtomatik qilsa bo'ladi o'sha sizni o'rninizga skript bajaradi xullas keyin mana oxirida mana hemens turibdi mana bu ochig'iga e'tibor bermaysizlar bu tovushnikini qilmoqchi bo'lgandim o'sha matnlarni o'qiydigan uning uchun tayyor plagin bor o'shani ko'rsataman mana hemistikaga yozilgan kod bu aynan har bitta mana bu hm kiraylik bular keragi yo'q bizga h tizimiga kirasizlar mana kutib tursalaring mana topshiriqlarda hozir adashmasam o'sha uchgacha sanaganlaring uchun o'zi ochib beradi hammasini bu nima ish qilyapti mana bu fanlar qismiga kiradi mana shu shu kiradigan biz qiladigan ishni shu dasturiy dastur holatda qildim mana bu yerda nechta vkladka bo'lsa ya'ni o'sha nechta bo'lim bo'lsa bu yoqda taxmina sakkizta ekan mana manasakkizta ekan sakkiztadan har bittasini ichiga mana bu topshiriq bo'limiga kiradi ichiga kiradidi mana bu yerda amaliyot va ma'ruza bo'lishi mumkin bularni ham har birini ichiga kiradi mana bu aynan yashil bo'lib turganlarini yashil bo'lib turganlarini sanasini oladi fan nomini oladi va o'sha mana bu yukla yuborish degan havolani o'shanga o'zlashtirib qo'yadi endi man keyingi gethubga o'sha keyingi versiyasiga ужe mana bu pdf yuklab olish qismini qo'shib qo'yaman o'sha yonida nechta fayl bo'ladigan bo'lsa o'ng tarafidan o'sha fayllarni ko'rsatib turadi ya'ni har safar mana buni ichiga kirib o'tirmasliklaring uchun qilyapman endi bu o'zim uchun yoqmadi manga tizimda anaqa qilish noqulay no chunki modulda ishlaganimizda o'ng qismida o'sha yopiladigan fanlarni ko'rsatib turardi aynan o'shani bosib biz oz os osongina topib edik bunda har birini ichiga kirib vaqtimizni endi sizlarga bilmadimku har kuni biz bu tizimda ishlayapmiz vaqt anchagina yo'qotish bo'ladida mana bunda hozir biz mana bu asosiy sahifaga qaytgan paytimiz avtomatik ichiga kirib ko'rsatib beradi mana mana ko'rsatishni boshladi man hozir bizda yopiladigan fanlardan endi falsafani man topshirdim lekin falsafada e'tibor bergan bo'lsanglarm baribir ko'rinib turibdi mana shuni keyingi videoga ko'rinmaydigan qilaman keyingi versiyaga yuklab bo'lgandan keyin ko'rinmaydigan qilib qo'yaman mana masalan sonli usullar avtomatik kirib beradi ichiga mana ko'rib turganlarni kirib beradi topshiriqlarni ko'rib borsa bo'ladida endi buni o'sha o'ng tarafidan fayllarni yuklab oladigan qismni ham qo'shib qo'yaman ya'ni mana bu o'ng tarafidan chiqib turadi xullas kelaveradi fantaziyalar boyagi aytganimdek yopiladigan yopiladiganfanlar yuqorida turishi keyin o'sha uchta funksionalni qo'shaman dedim o'sha uchta funksionalni qo'shib qo'yaman keyingi plaginlarga o'tamiz bunga uncha chuqurlashib o'tirmayman xullas mana bu kodlari aynan o'sha boyagi aytib chiqqan ishimni bajaradi hozir agar biror muammo bo'lishi mumkin ya'ni o'sha yangi versiyasi qanaqadir qismlari o'zgaradigan bo'lsa mana bu kod ishlamay qolishi mumkin lekin agarda gethabda kuzatib borsalar bu yangi versiyasi chiqishi bilan уже обновить qilishga harakat qilaman xullas valent monkey yaxshi e, script menejer bu biz tarafimizda turib e, skriptni bajarilishini amalga oshirsak bo'ladi faqat ehtiyot bo'lasizlar begona skriptlar ishlatilsa ma'lumotimiz o'g'irlanishiga yo'l qo'yilishi mumkin ya'ni mana bunaqa html kodlarni ishlatish qismiga ehtiyot bo'lasizlar hozir masalan hozir uh, ko'rsataman mana inner text qo'yilgan mana shu mana shunaqa joylarda agar inner html qismlari qo'shiladigan bo'lsa mana masalan mana bu yerda html kiritilgan mana shu orqali ham sizlarga sahifani egasi biror bir qanaqadir o'zgartirish kiritish mumkin aynan sahifani egasi qillmasligi mumkin endi kodni endi tushunadigan odam harakat qilib ko'rsa bo'ladi buni o'zgartirishga ya'ni o'sha buzishgad bu o'zi asli xavflida mana bunaqa ishlatish keyin keyingi plaginga o'taman e, e, translate bu hammaaqada bo'ladi o'sha brauzerlarda boyagi har bitta kirgan saytlaringga avtomatik tarjima qilib berish uchun kimlardir ingliz tilini tushunmaslik mumkin rus tilini tushunmaslig mumkin lekin hammasini o'sha o'xshamasa ham lekin o'zbek tiliga o'tkazsa bo'ladi b r sco ko'p chet el materiallarini o'quv materiallarini shunday o'zim ham o'rganib chiqqanman endi to'liq tarjima qilmasa ham zatо tushunish mumkin bo'ladi mana inglizcha avtomatik ruscha qilib beryapti man ruschada sal ko'proq anaqa qilaman aynan o'zbekchada yaxshi tarjima qilmaganligi uchun o'zbekchaga tarjima qilmayman ingliz tili bilan o'zbek tili integratsiyasi sal o'xshatb tarjima qilmayadtida rus tilida o'xshatmasa ham lekin nisbatan yaxshiroqda xullas mana shunday qilib tarjima qilinadi mana bunga ham skripa yozganman o'rtadan chiqsin vahkazo shu ko'rinishdagi o'zgartirishlar qilganmanunday xuddi kitob o'qigandek o'qiysizlarda xuddi kitobda qanday ko'rinadi o'sha mavzu nomi va matnlar o'sha interval bilan chiqishi va o'sha bo'lib ikki tarafdan taxlanishi matnlarni o'sha tartiblar qo'yilganda endi mana bu plagin ham bor bu plagin oti hozir aytaman fire shot fire shot buni avvaldan ishlataman bu fire shot fireshot yaxshi plugin mana bunda захват всю страницу bu to'liqlicha veb sahifani rasmga tushiradi захват всю страницу захват видимой область hozir ko'rinib turgan qismini tushiradi mana захват region biz belgilagan qismini tushiradi va hokazo nastroykalar mana masalan захватвс bossam avtomatik pastga qarab tushib borib o'sha bitta fayl qilib bizga ko'rsatadi mana mana ko'rib turganlaringdek bitta fayl qiladi buni копировать yoki soxranit pdf qilib yoki копироват сохраnit qilib um, yoki распечатт qilib jo'natsalaring bo'ladi aynan bu o'sha veb sahifalaringni dasturchilar endi o'sha veb sahifalarni birovga ko'rsatishdi o'sha interfeys tayyorlashda shu ham kerak bo'ladi endi ko'plar bundan foydalanmaydi mana bu seliniumda har bitta saytni har bitta veb sahifasiga kirib avtomatik rasmga tushirib chiqadigan qilishadi o'sha ma'qulroq chunki har safar yangi versiyasi chiqqanda uni rasmga tushiriuorish noqulay o'zim ham shunday qilaman aynan bu qo'lda rasmga tushirib o'tirmayman ham tuzilgan veb sahifani avtomatik o'sha testlovchi tizimlar qilsa bo'ladi keyin mana bu ham uh, translate endi buni ishlamaganda bunisi ishlaydi ikkalasi o'shaning uchun ikkita qilib qo'yganman keyin mana bu enable reload bu plugin nomi hozir yozilmagan ekan xullas internetga uh, afto reload plugins deb debyosla chiqadi man mana plugin man bu pluginni o'rnatganman bu aytilgan vaqtda veb sahifani yangilab turadi bu nima uchun kerak biror bir en <imitimation> di statik veb sayt qiladigan bo'lsalar oddiy blaknotda buni masalan bir sekundga enable qilib qo'ysalarin avtomatik sekundiga veb sahifa yangilanib turadi sizlar bu yoqda o'zgarish ham avtomatik veb sahifada ko'rinib turadi hech bir ideyasiz ide ya'ni o'sha dasturlash muhitisiz blaknotda sahifa qilgan payti mana bu narsa kerak bo'ladi agar vizo studio kod shunga o'xshagan idealar ishlatsalaring ularda o'zini funksiyalari bo'ladi pluginlari. o'shalardan foydalanganlaring ma'qul keyin menga mana ko'proq yoqadi mana bu hozir aytaman bu... read mana A text to speech voice reader degan plugin bu aniq nomni hozir anaqa qiloman ishqilib mana shu plagindi ishlataman bu plugin menga yoqqan tarafi masalan mana bui kiramanda o'qishga ham erinaman ba'zida masalan belgilaymanda besha ikkini bosib redni bosaman ha mana o'zi o'zitaan manimcha eshitiladida o'zi запущенного сервера. Все файлы базы данных могут легко переноситься с одного компьютера на другой. Однако при необходимости мы можем использовать в Django большинство распространенных суб. у Для работы с базами данных. o'sha uh, matnlarni o'qib beradi endi ishqilib mana brauzer eng haqiqatdan zo'r narsa xohlagan ishlaringni qilsalaring bo'ladi bu endi o'zim yiq'qan narsalarni bilganim endi bundan ham ko'pini sal ko'rib chiqqanman lekin o'zimga hozir o'rnatmaganman chunki google hromedan keyin fiyefoxga o'tganimdan keyin ужe mana bu akkauntni integratsiyasi bilan hali shug'ullanib ko'rganim yo'q plagenlarni saqlab qolish uchun chunki google hromedan bunga o'tganimdagi plaginlarim o'chib ketgan endi u paytda open source anga o'tmagandimda endi endi o'tishni boshlayapman xullas mana bu qo'shiladigan narsa shu bo'ldi buni videoni bu blokga qo'shib qo'yaman agar videoni ko'rsalaring blokimhi mana bu telegramme buni ham havolasini qoldiraman youtubeda youtubeda qoldirmagan bo'lsam kerak shu paytgacha xullas shunga joylayman bu aynan mana buni o'rnatishni ham bir ko'rsataydi oxirida shu esimdan chiqdi masalan monkeyda de, mana bunday qilamiz bitta yangi yaratamizda masalan test nom beramiz mana bu yerga test sizlar o'sha qaysi tizimda qilmoqchi bo'lsalar ham o'shani nomini berasizlar keyin qaysi tizimda havolasi mana buni belgilaysizlar mana bu yerga qo'yasizlar yulduzcha oxirida yulduzcha qolsin mana bu mana bunday holatda bo'ladi keyin mana bu yerdan kodini tashlaysizlar kodi ko'rib turganlaringdek gidhabda mana bu qismiga kirasizlar mana ko'rib turganlaringdek ikki xil holatda keltirganman bu yoqda mana bu readme faylida ham md ko'rinishida ham bor buni mana bunday копировать qilib s bo'ladi yoki mana fayl ko'rinishida ham saqlab qo'yganman keyin mana nima kerakliklari mana bu yerda ko'rsatib o'tilgan bunga uncha tushunmasliklaring mumkin lekin tushunsalaring juda yaxshi chunki bu yoqda uncha to'liqroq ma'lumot bermaganmanda mana bu yerga stavit qilasizlar стаvit qilganda mana bu o'zlaring kiritgan ma'lumot boshqacha bo'lishi mumkin man mana buni o'chirib tashlayman mana ko'rib turganlaringiz sh kod qo'yildi ana endi buni saqlaysizlar сохranit qilasizlar hozir man saqlamayman xullas saqlaganlaringdan keyin veb sahifani yangilasalaring avtomatik ishlaydi xullas video shundan iborat edi video ancha cho'zilib ketganga o'xshaydi e'tiborlaringiz uchun rahmat video kimgadir foydali bo'lgan bo'lsa xursand uh, bo'laman bu iloji boricha o'sha savollaring bo'lsa youtubega telegram osha kanalga avvalasiga guruh ochilmagan unga savol jo'natib bo'lmaydi unga ham jo'natiladigan holatini qilishga harakat qilaman youtubega savollaring bo'lsa savollaringni yozinglar o'shanga qarab keyingi videolarda yana biror bir kerakli bo'ladigan ma'lumotlarni ko'rsatishim mumkin kamchiliklar bo'lsa aytinglar keyingi videodarsgacha to'g'irlashga harakat qilaman e'tiborlaringiz uchun rahmat